Xabar berganimizdek 19 dekabr kuni poytaxtimiz korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro yuksak mukofotni topshirishga bag'ishlangan nufuzli tadbirga mezbonlik qildi. Unda o'z hayotini korrupsiyaga qarshi kurashishga bag'ishlagan va bu borada boshqalarga o'rnak bo'layotgan jahondagi faol fuqarolar 5 yo'nalish bo'yicha maxsus mukofotlar bilan taqdirlandilar. Joriy va o'tgan yillardagi mukofot sohiblari ayni sohada o'z bilim va tajribalari bilan o'rtoqlashish hamda hamkorlikni rivojlantirish maqsadida ilk bor tashkil etilgan halollik Чемпионлары форумда иштирок этишди. Коррупция jamiyatni turli yo'llar bilan iskanjaga oladigan illatdir. Albatta bunga qarshi kurashish borasida xalqaro miqyosda ko'plab harakatlar o'zaro birlashtirilmoqda. Amaliy choralar ko'rilayotgani ham bor gap. Xususan, korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro yuksak mukofot egalari ishtirokidagi halollik chempionlari forumi ham shular jumlasidan. O'zbekiston prezidenti nutqidan so'ng mamlakatingizda korrupsiyaga qarshi kurash sohasida erishilayotgan muvaffaqiyatlar bilan tanishdim. Ochig'i juda ta'sirlandim. Biz bu salbiy hodisaga qarshi kurashda hali ham turli bosqichlarda bo'lishimiz mumkin. Ammo bizni yagona maqsad birlashtiradi. Bunday platformalar esa korrupsiyaga qarshi kurashish mexanizmlarini takomillashtirish imkoniyatini beradi. Masalan, O'zbekistonda qisqa vaqt ichida bu yo'nalishda katta hajmdagi ishlar amalga oshirildi. Meksikaga qaytishim bilan O'zbekiston tajribasi haqida gapirib beraman. Avvalambor O'zbekiston hukumatiga mana shunday xalqaro tadbirni a'lo darajada tashkil etgani uchun minnatdorlik bildirmoqchiman. Dunyo davlatlarida bo'lib o'tgan taqdirlash marosimlari orasida eng o'ziga sini aynan shu yerda bo'lib o'tdi deb ayta olaman. Forum doirasida berilgan mukofot oddiy emas, balki korrupsiyaga qarshi kurashish borasida o'zini oqlagan usul va uslublarni ommalashtirishga xizmat qiladi. Bu shuningdek davlatlar o'rtasida ushbu illatga qarshi kurashish borasidagi o'zaro bog'liqlikning belgisi hamdir. Chunki bunda ko'plab davlatlar bir bo'lib korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha to'plangan tajribani ommalashtiradilar. O'zbekiston korrupsiyaga qarshi kurashda o'z maqsadlariga ega. Jumladan, korrupsiyaviy omillarni bartaraf etish tizimining samaradorligini oshirish, jamiyatda korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirish ishlarini jadal davom ettirish belgilandi. O'zbekiston 2021 yilda xalqaro ochiq ma'lumotlar xartiyasiga a'zo bo'ldi. Dunyoning nufuzli Transparency International indeksida 42 pog'onaga ko'tarildi. Tadbir davomida davlatimiz rahbari tomonidan 2030 yilgacha O'zbekistonni korrupsiyaga qarshi milliy strategiyasini tasdiqlash yoki bo'lmasa o'sha Transparency International xalqaro tashkilotimiz deymiz. Bugungi kun keyingi 3-4 yilda 42 pog'onaga yuksalgan bo'lsa, yana 50 ta pog'onaga yuksalib turib, o'sha kuchli rivojlanayotgan davlatlar ro'yxatiga kirish, yana bir yangi institutsional mexanizmga ham to'xtalib o'tildi. Bu, ya'ni korrupsiyaga oid huquqbuzarliklarni barvaqt aniqlash, korrupsion huquqbuzarliklarni o'z vaqtida oldini olishga qaratilgan yangi institut, ya'ni korrupsiyaviy surishtiruv institutini ham amaliyotga joriy etish kabi takliflar. Yoki bo'lmasa, bugungi kunda o'sha davlat organlari, tashkilotlari kesimida joriy etilayotgan korrupsiyaga qarshi compliance nazorat xizmatlari faoliyatini tartibga solish va ularni samarali faoliyat yuritish bilan bog'liq bir qator o'sha oldimizda turgan yaqin kelajakdagi maqsadlarimiz, kerak bo'lsa o'sha korrupsiyaga qarshi kurashish agentligini ham vazifalari qaysi ma'noda belgilab berildi. Panel sessiya juda qiziqarli va mazmunli o'tdi. Biz Markaziy Osiyoning korrupsiyaga qarshi kurash tajribasi bilan tanishdik va bu boradagi mintaqaviy tashabbuslarni ko'rib chiqdik. Kuni kecha O'zbekiston rahbari jahon hamjamiyatining sa'yi harakatlarini muvofiqlashtirish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, yoshlarga korrupsiyaga qarshi turishni o'rgatish zarurligi haqida fikrlarni ilgari surdi. Biz bu fikrlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Shobalar yig'ilishda fikrlar xilma-xil bo'ldi. Masalan, Indoneziyaning korrupsiyaga qarshi koalitsiyasi vakili Erri Harjama Pameksning ta'kidlashicha, korrupsiya axloqsizlikka olib keladi. Davlat organlari faoliyatiga putur yetkazadi. Aholining davlat hokimiyati boshqaruv organlariga bo'lgan ishonchini yo'qotadi. Taraqqiyotni sekinlashtiradi. Shuning uchun ham ushbu illatga qarshi kurashish barchamizning asosiy vazifamizga aylanishi lozim. Mazkur shoba yig'ilishlari korrupsiyaga qarshi kurashish borasida xalqaro miqyosda to'plangan tajribani ommalashtirish va o'zaro fikr almashishda qulay fursat bo'lmoqda. Bunda biz korrupsiyaga qarshi kurashish borasidagi istiqbolli hamkorligimizni yanada rivojlantirish masalalarini muhokama qildik. E'tiborli tomoni bu borada O'zbekiston samarali chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda. Xalqaro reyting ko'rsatkichlarida ham yurtingiz yuqori darajaga ko'tarilayotgani quvonarli holat. Bu esa aynan O'zbekiston rahbari tomonidan olib borilayotgan amaliy sa'y-harakatlar samarasidir. Mana shunday katta miqyosdagi tadbirning mamlakatingizda bo'lib o'tayotgani ham fikrimizga isbotdir. O'zbekiston har doim korrupsiyaga qarshi kurashish masalalarida xalqaro miqyosda faollik ko'rsatadi. Yurtingizda bu boradagi tadbirlarning sezilarli tarzda ortgani e'tiborga molik.
Mazkur forum korrupsiyaga qarshi kurashning muhimligini targ'ib qilish, Birlashgan Millatlar Tashkilotining korrupsiyaga qarshi kurash konvensiyasiga muvofiq samarador chora-tadbirlar amalga oshirilishini rag'batlantirish, korrupsiyaga qarshi loyihalarning ijodiy yutuqlarini to'plash va nashr etish, e'tirof etish orqali tegishli sa'y-harakatlarni omma oldida mukofotlash kabi muhim maqsadlarni ko'zlaydi. Korrupsiyaga qarshi kurash sohasidagi namunali loyihalarni ajratib ko'rsatish, mukammallik va ijodkorlikni rag'batlantirish orqali ushbu mukofot yetakchilik, ijodkorlik, ishtiyoq, sadoqat va fidoilik namoyish etganlar uchun motivator, e'tirof vositasi bo'lib xizmat qiladi. Tadbir doirasidagi sho'balar yig'ilishidagi ma'ruzalarda ham ana shu jihatlar ishtirokchilar e'tibor markazida bo'ldi.